Barcha barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugun videomizda ko'pchilikka qiziq bo'lgan, ya'ni sizlarga shlanka ishlab chiqarish biznesini ko'rsatib o'tib ketamiz. Ushbu videoda Andijondan ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Bugungi sanani aytadigan bo'lsa, 2021 yil 20-aprel. Ya'ni video davomida ko'radigan bo'lsangiz, sizlarga oyiga 2000 3000 dollar daromad topish, ya'ni shlanka ishlab chiqarish biznesini noldan, ya'ni teriyo qanday qilib solinadi, qanday qilib ishlab chiqariladi, rasxodlari qanaqa bo'ladi, foydalari qanaqa bo'ladi. Bitta qilib aytgan shlanka ishlab chiqarish biznesini sizlarga 100% ko'rsatib o'tib ketamiz. Kimdanki mana shu shlanka ishlab chiqarish biznesiga qiziqib, shlanka ishlab chiqarish biznesini boshlamoqchi bo'lsa, pastdagi opisaniyadagi va kommentariyadagi telefon nomerga aloqaga chiqsalaringiz, sizlarga uskunalardan, stanovlardan yasab yetkazib berishadi. Videomizni oxirigacha ko'ringlar. Videomiz yoqsa klass, yoqmasa dislayk. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasizlar. Biz videomizni boshladik. Mana ko'rayotganlaringiz sizlarga mana shu boya aytib o'tganimdek shlanka ishlab chiqaradigan uskuna. Oldin sizlarga qanday ishlash jarayonini, mexanizmini ko'rsatib beray, keyin tushuntirib 100% sizlarga tushuntirib beraman. Boshlanishiga sir yo'q. Mana maydalangan seriyo bo'ladi. Seriyolarda mana bu yerga solinadi. Mana qozoniga. Ya'ni shlanka ishlab chiqarish biznesida 3ta qozoni bo'lar ekan. Bu birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi. 3ta tomonga seriyo solinadi. So'ngra shinik orqali mana bu preslanib oldi tomonga yuradi. Oldi tomonida tent, ya'ni qizdiradi. Mana bu seriyoda qizdirib turib, preslab yumaloq shaklda ishlab chiqaradi mana. Yumaloq shaklda o'tgandan keyin suv orqali ozgina sovutiladi. 3ta tomondan suv tushyapti. So'ngra oldi tomonga yana yuradi. Oldi tomonida iplar, ya'ni aylanan shaklda shlankani tepasiga mana. Mana bunday oq ko'rinishda iplar o'ralib chiqadi. O'ralgandan so'ng yana qizdirish, ya'ni ipni taxta ko'rinishiga yana yupagina shlanka quyiladi. Yelin shlanka. Mana bu yerda ham tent, 3ta tent bo'ladi. Boshlanishi boshida, so'ngra tepasidagi oq yelin quyiladi. Bu yerda ham tepasiga yelim oq quyilgandan so'ng sovutilib oldi tomonga yuradi. Oldi tomonda oxirgi ishlash jarayoni, ya'ni shlankani o'rash. Ko'rakanlarini yumaloq shaklda shlanka o'raladi. Yumaloq shaklda o'ralgandan so'ng oxirida upakovka qilish. Mana. Yupqa mana shunday salofan qog'ozda aylantirib upakovka qilinadi. Va brend qog'oz ichkariga yopishtiriladi. Ya'ni Dior shlankalari. Mana. So'ngra bozorga olib chiqishga tayyor bo'ldi. Tayyor mahsulot. Endi sizlarga rasxodi, mana shu biznes qanaqa ishlanishini sizlarga foyda va rasxodlarini sizlarga ko'rsatib tushuntirib ketamiz. Aka, boshlanishga shlanka ishlab chiqarishda seriyo, to'g'rimi aka? Seriyoda qatnov kelinadi. Top berishdi, top berasizmi seriyoda? Uskunani oladigan bo'lsa, hamma yo'q top beramiz aka. Seriyo top beriladi. O'zlaring bir kunda qancha shlanka ishlab chiqaryapsizlar? Mana shu bitta stanogimizdagi 120 ta atrofida chiqaradi aka. 120 ta qancha bu? 120 ta rulonda. 120 ta rulon, ha? 6000 metr atrofida. 6000 metr bo'ladi, tushunarli. Hozir 1 metri qanchadan hisoblanyapti? Sotuvdan. O'tinni topshirishlari. Biz aka buni metrga emas, kiloga sotamiz. Ya'ni kiloga, ne? O'tinga sotadigan bo'lsangiz, kiloga sotiladi faqat. Aha. 1 dollar 65 sentdan sotyapmiz aka 1 kilosini. 1 kilosini. Shunda 1 rulon aka 12 dollardan shunday qimmatroqqa tushadi aka. 12 dollarga. Shunaqa. Mana shlanka ishlab chiqarmoqchi bo'lgan odamlarga tan narxi necha pul o'zlariga to'xtaydi? Hozir seriyosi 1 dollar 45 sentdan aka. 1 dollar 45 sentdan 50 dollar rasxod qiladi aka. 50 dollar 50 dollar 50 dollar qiladi aka.
150 dolar 200 dolar. O'zlari qancha tonna ishlab chiqaryapsizlar hozir? Hozir mana shu bitta stanok o'z 1 tonnaga yaqin chiqaradi. 1 tonnagacha. Bu 1 tonna 1 kundami aka? 1 sutkada. 1 sutkada-da? Mana. Seriyoda ham ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Na bu bas aka, mana bu yerda seriyo. Bu ham seriyo aka? Rangi. Ha, bu rang beradi, de? Rang beradi. Seriyolar jonli. Seriyolari mana bu aka. Demak, 1 tonna chiqaradigan bo'lsa, kuniga 150 dollar, 200 dollar bor degan ekan-da bu. Mana. Hozir necha xil razmerda chiqaradi? 5 xil razmerda. 5 xil razmerda. Tepadagi, o'rtadagi matrisasini almashtirsa bo'ldi, aka. Ha, galovkalarini almashtiradi, aka, chiqaradi, aka. Mana bu yerdagi, mana. 5 xil razmerda. Uskunani necha bilyapsizlar, aka? Stanoyni. Mashinalar hozir 10 ming dollar atrofida, aka. 10 ming dollar-da? Shu beradi. Bora o'rnatib berasizlar o'zlari, ishga tushirib berasizlar. Seriya qatta olmasa ham beriladi. Seriyalari ham beriladi. Keyin ko'pchiligi qizi mana brak bo'lib chiqib qolgan sizlarga bo'ladi-yu, boshida mana 5 metr, 6 metr ishni boshlashdi deb aytib o'tib ketdi. Qayta ishlatsa bo'ladimi sizlarkani? Braklarini. Braklarni qayta ishlatsangiz bo'ladi. Bundan chiqindi chiqmaydi. Chiqindi chiqmaydi, odxod bo'lmaydi. Magalatur qayta ishlatsa bo'laveradi, aka. 380 ni ishladi. Bir kunda rasxodlarini aytib o'tib ketinglar, seriyo. Seriyo, ip ketadi, aka. Ip ketadi, yana qanaqa rasxod? Endi uni skotchga salafan qilsangiz, nima bo'ladi, aka? Upakovka, skotch, salafan. Elektr tokchi aka. Elektr tok aka 30 kilovat tok tortadi, aka. 30 kilovat bir kunda? Soatiga. Ha, soatiga-da? Soatiga 30 kilovat. Hozir necha soat ishlayapsizlar? Rasa bir sutkami aka? Ashko ishlamasdan sut turiga ishlayapti. Ha, demak, odam smenasini almashtirib ishlanar ekan-da odam? Ya'ni ushbu uskunada 4 kishi ishlaydi ekan. 4 kishi. Bir kishi o'rashdi ekan. Ikkinchi odam aka. Seriyo solib qarab yuradi. Seriyo solib qarab yuradi. Nazorat qilib yuradi. Ikkinchi odam aka. Ikkinchi odam o'rab o'tiradi. Ikkinchi odam o'radi. Uchinchisi aka. Ikkita ishlaydi xolos. Ha, ikkitada? Ha, ikkita. Ya'ni ishni yana kengaytiradigan bo'lsa, to'rtta qilsa bo'laverar ekan, aka. Kechki ishi, ikkitasi kechkisi ishlaydi. Ha, kechkisimi? Ha. Demak, tushunishimiz bo'yicha ikkita odam bo'lsa bo'ldi. Bitta odam shu orada qarab yuradi, bir kishi o'raydi, bo'ldi. Demak, uy sharoitida 380 volt qutirib turib qilsa bo'laverar ekan, aka. Kechki paytda ikkita sement qiladigan bo'lsa, общий 4 kishi ishlaydi. Uskunada. Ha. Keyin sevaga keladigan bo'lsa, ishlab chiqarishga bir sutkasiga 13,5 ming so'mda. 13,5 ming so'm elektr toki sarf qiladi. Endi bu qizib turganda 30 kilovat rasxodda, qizib bo'lgandan keyin 20 kilovatga tushib qoladi. Tezlari ko'chib yonadi. A, bosib yurib olishga-da, bitta qizib olsa bo'ldi, ha? Bir kunda sutkasiga 100 ming so'm svet rasxod qiladi, aka. Yurib olgandan keyin atrofida. 100 ming so'm atrofida. Bu elektr toki. Foydasini bayon sizlarga aytib o'tib ketdi. O'sha bir kuni 150-200 dollar daromad qilsa bo'lar ekan. O'zlari aka qanchadan beri sizlar ishlab chiqarasizlar? Necha yildan beri faoliyat yuritib kelasizlar? 10-12 yildan beri, ha? Bu tomonda o'sha uskunalar zakaz qiladigan bo'lsalar, yig'ib berishadi. Zakaz qilsa qanchada tayyor bo'ladi aka? 2 oy, 3 oy bo'ladi. 2 oy, 3 oy. Bitta shu komplekt uskuna aka. Mana boya keyin aytib o'tib ketdingiz. Buni har xillari bor. 10 ming dollar, 15 ming dollar pul yarasa bor dedingiz. Nimasi bilan farq qiladi bu? Bu ko'proq chiqaradi. Qimmat bo'lgan sar aka. Ko'proq. Tezroq ishlaydi-da? Kattaroq bo'ladi sami. Kattaroq bo'ladi. Tezroq ishlab chiqarar ekan. Ya'ni shlanka. Mana shlanka ko'rinishi bu. Endi kommentariy yozib ketsalar, shunga qarab turib ikkinchi qismda yana ham o'sha sizlarga berilmagan savollarni
komentariyadagilar o'qib turib, ikkinchi qism qilib chiqarishga harakat qilamiz. Bu ko'rakalaringizni mana shlankalarda bir aka. Boshlanishda chiqayotgan paytda mana iplari sal joyiga kelguncha bir aka chiqib qolar ekan. Bular albatta atxot bo'ladi. Matta har xil rangdagilari kanshi shlanglarda mana bu drabilkaga solinadi. Drabilka buni maydalaydi. Maydalangandan so'ng mana bir qator maydalanganini ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana shular maydalangan. Keyin rang qo'shib turib, yana qayta o'zlari shlang ishlab chiqarib yuborishadi. Ya'ni atxot bo'lmasa ekan. Mana sizlar ishlangi ishlab chiqarish biznesini Anjonli Ilhomjon akamizni sexlardan ko'rsatib o'tib ketdik. Qiziqadiganlar bo'lsa, Apisanadagi telefon nomerga aloqaga chiqinglar. Ilhomjon akamizni o'zlari bilan gaplashib, shlangi ishlab chiqarish uskunalarini olishingiz mumkin. Sizlar bilan Rustam Qasimov bo'ldim. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.